Christmas tree, something, something, and Happy New Year. Vlog 8664 esa uylangan. Va u to'yga bir hafta bo'lmasdan turib qaytib kelgan. Yaxshi bola. Oppoqqina chiroyli bo'lib qolibdi. Oldinroq uylansa bo'lar. Короче, bugun Isan uyga mehmonga boryapman. Chunki Isan uyda hech kim yo'q va Isa просто qo'rqadi. Endi Yo'q, qo'rqmayman, просто sherik bo'lsa yaxshi. Qo'rqadi, yana ham aniqroq aytsak. Pashshomni. Bu YouTube'ga ketadi. Isa, sizni bolalaringiz ko'radida, Isani qanaqaligini bunaqa deb o'ylamaydi. Isa yaxshi odam. Ko'ngli toza, sal so'kinishi mumkin. Lekin shu kunlarda aytib yuribman, so'kinish bu tarbiyasizlik namunasi. Shunday ekan, do'stlar, so'kinmaydi. Bir qitishyapti-da. Shu. Christmas tree, Happy New Year, and something, something. Shu. Isa hozir Yengilgina o'ziga bunaqa sneklar olyapti. Meni qornim to'q. Jasur bilan KFCga borganmiz. Shu ichgan narsa bor ekan. Ichgan narsa bor a? Shu. Yana bo'ldi, yangilik yo'q hozircha. Happy New Year, Christmas tree, and something, something. Bilmayman-da shu yerda. Things through the snow and one horse open slide. Shunaqaroq. Ha, aytgancha, kecha yana boshim og'ridi. O'sha uchun yana shapkada yuribman. Boshimni yuvmadim. Ertalab Isankida yuvish niyatim bor. Kamerani artmab mana xiramasmi? Christmas tree, Happy New Year. Yo'q, xiramas ekan, yaxshi. Bonduel. Reklama. Bepul reklama. Bo'ldi shu.